Hamma so'ragan Pulimax Mafra brendidan химчистка uchun ximiya so'raladi, shu keldi. Mana, hamma undan bor. Keyin siklonimiz bor, eng крутой birinchi faza активный ximiyamiz bor. Bu ham. Undan tashqari воск larimiz kelgan, bu ham Mafra. Keyin Power Foam, eng zo'r mahsulotimiz bu, именно автомойка lar uchun, самомойка uchun birinchi faza активный ximiya. Narxi ham zo'r, 460 000 so'm. O'zimizdan bor. Bomba fomimiz bor, bu ham активный ximiya birinchi faza, buni ham olib kelib qo'yganmiz. Va nano shampunlarimiz bor, ручной мойка uchun Shine System. Bular 20 kilodan 5 litrdan qilib beramiz. Eng zo'r super nano shampun для ручной мойки miz bor yana, bu Cationix degani Shine System. Detail shoplar uchun, detailing markazlari uchun hamma mahsulotlarimizni olib kelib qo'yganmiz va пена qilish uchun.